Bismillahir Rahmanir Rahim. Xoshiya yaxsha fe'lidan ismi zamon va ismi makon maxshan keladi. Qo'rqadigan o'rin payt degan ma'noda. Tushlanishi maxshan maxsha ya'ni Maha Shin ismi olat Mixshan keladi Mixshan Mixsha ya'ni Maha Shi Yu keladi. Ismi tafdil axsha qo'rquvchiroq axsha axsha ya'ni axshauna xushya xushya ya'ni xushyayatun barcha mushtaqotlar nihoyasiga yetdi.